Bir ajoyib video bo'ladimi deyman-da bugun akalar. Mollar hech narsa hozir hammasi kallasi. Hammasi xo'ra. Qani bo'lmasa chiqaveramiz aka. Bular nima yeyapti aka? Bular semirib ketishganiga sabab. Silos. Ana atalasini ko'ring. Ya, atala yeyapti. Akalar, hammaga nasib qilsin mana shunaqa novvoslar. Sizga ham bo'lsin, bizga ham bo'lsin. Hammaga assalomu alaykum, Baraka bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Pichoy mahallasigamiz. Akalar, sotiladigan zotli mana shunaqa xo'ra novvoslarimiz bor. Shularda akalar bittalab ma'lumotini beramiz. Xo'p, bugun 4-aprel hafta kuniga muborak juma. Biz video syomkalarda o'sha 6-chi arzonchi Ilhomjonlarning fermasida boshladik. Charchamayapsizmi aka? Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshi? Charchamayapsizmi? Yaxshi. Obunachilarga ilingan salom deb qolamiz aka. Musofirdan aytayotganimga ajr salom. Hammani juma ayyom bilan tabriklaymiz. O'tib ketgan bo'lsa ham o'qigan namozlarni Alloh dargohida qabul qilsin. Gap yo'q, rahmat. Aka, buni ko'zni olyapti-da. Mashalloh. Bu o'tgan safar bir 15 kun bo'ldi syomka qilganimizga, adashmasam. U pastga tushib syomka qilganman akalar. Qirlar yo'qolib qolibdi. Qirlar yo'qolib. Bu shunaqa novchamidi yo novcha bo'lib ketdimi bu? Degan. Yondola katta deyardi hozir. Xudoyim yo'q qoldi. Mashalloh. Aka, bitta qiziqdim. Hurmatli obunachilarimiz, mana shu novvoslarda o'tgan safar aytganman, doim videoga chiqib zerikib, oxiri o'zlari boqqan novvoslar. Mana shu novvoslarda hozir ukalarini chiqaramiz. Hozir yeyishlarni ko'rib qo'ydik. Bitta ko'rgazmaga akalar, nima deling, ko'rgazmaga korobkalarga bitta ahamiyat berib qo'yinglar. Xuddi mana shu novvosda partiyasi kelgan hozir. Mana bunda ozg'in ikkita, ular qara bilinadi. Ha. Qani, mana ular. Xuddi akalar, mana har safar syomka qilyapman. Xuddi bu novvoslarda Ilhomjonning ba'zi firmasi ham bor, ba'zi ham bor. Qani bo'lmasa chiqaveramiz aka. Bular nima yeyapti aka? Bular semirib ketishganiga sabab. Silos. Ana atalasini ko'ring. Ya, atala yeyapti. Allashiringchi Ilhom aka, keyinchi qiziqdim. Ata yaltirab ketyapti novvoslar, atala. Mana akalar, hamma narsalar yo'qishyapti. Mana obunachilar. Ha, bu o'zi kamayib qolibdi. Kecha o'sha yegan yoki ertalab yegan. Kecha to'layapti. Ha. Yeyapti. Yangi mollar bermaydi bundan ha? Yo'q, aka, ular o'zimiz boquvchilarga bosamiz. Ketdik. Xuddi mana shu novvoslar ukalarini chiqaramiz. Mana turishini qarang. O'shanga deyapman-da aka, bu bir ajoyib video bo'ladimi deyman-da bugun akalar. Mollar hech narsa hozir hammasi kallasi. Hammasi xo'ra. Aka, bitta Instagramga olaylik aka. Bismillahirrohmanirrohim. Dagallar, o'ynashini qarang bularni. Mashalloh. Yerda qimmat bor edi deyapti. Hurmatli obunachilarimiz, xudo xolasa bugun haqiqiy novvos oladigan kun. Sababi Ilhomjon aytdiki, narxlarda в общем bonus qo'raman dedi. Qani gapga isbotga, gapga javob. Narxlarni bir ko'rib chiqamiz. Mana shunaqa o'ynab turgan, yugurib turgan sog'lom novvoslar mana shu yerda. Haqiqiy o'ptin joyi. Общий soniga 33 bosh akalar. Mashalloh, mashalloh. O'zim sog'lom bunaqa quvnoq mollarni syomka qilsam, o'zim ham maza qilaman. To'g'risi, gapni ochig'i. Aka, mikrofonimiz zaryad tugab qolibdi, qattiqroq gapiraverasiz aka. Mu qarang, aka. Hoji aka, Chelyabinsk bo'lib qoladi. Rossiya Chelyabinsk bo'lib qoladi. Ana bo'lmasa. Mashalloh. Qayerdan kelgan so'ramagan, mana lekin o'zi aytishdi. Sifatini ko'ryapsizlar akalar. Mana shu novvoslarda boqilib turganini ko'rsatdik. O'sha novvoslar qanaqasi? Akalari boqilib turgan, ha? Xudo xolisa biz uydagilardan ko'ramiz aka, xudo xolisa. Aka, u nimami? Aka, boylan. Voy. Buni qarang. Oldini qarang, bunisini qarang, qaysisini aytaylik akalar, ey. Maqtash niyatim yo'q akalar, olinglar deb gapiryapman. Olinglar, narxlari yo'lida bugun. Bonus bo'ladi Ilhom aka. O'ta ham yo'lida bo'ladi. O'ta. Mana shu bir kishi olib qo'yishi ham mumkin akalar. Novvosni bilib bo'lmayapti, har kuniga pul 50 ming, 100 ming oshib ketyapti aka. Go'sht qarang necha bo'lgani. Hozir 10 ta novvosi bor odamga o'zi 2 ta 3 ta novvos qo'shilib qoldi. Mashalloh. Kimdir oldi buni aka? Kimdir emas, bir 10 kishi oldi aka. Mashalloh. Ruh, mana to'xtab turing, ruh. To'xtab tur. Malades, malades. Aytyapman aka, bugun вообщем bir maza video bo'lashi. Buni olayam vaqt Ilhom aka menga, buni ola bori. Gap yo'q, gap. Qaysi to'qolgan? Ajratingchi, bir вообщем erkalatib olibdi bular ha. O'ng qarash. Ilhom aka, arqon kerak bularga. Nuqta kerak ularga. Ikkita arqonni yonbosh boylabdi, yemni berish kerak. Voy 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 voy. Ilhom aka, bu Angus novvoslar, Simenta novvoslarni bellashaveradigan onasi ekan. Sakra, sakra, bitta ko'raylikchi. Voh, malades, aytganini ham qilar ekan bu. Bo'pti, qolgan mollarni ham ko'rsataylik Ilhom aka. Xo'p, ovush soniga akalar 33 bosh. Bu yerda mana ko'ryapsizlar, avlikolni shoxli varianti ham turibdi. Haydanglarchi. Voy voy voy. Keyin Ilhom aka bir narsaga e'tibor beryapman. Ilhom aka tumshug'iga, oyog'iga e'tibor beraman aka. Har videoda aytaman-ku, birortasidachi nuqtada nuqson ko'rmayapman. Xudo xolasa taniq aka. Xudo xolasa aka sog'lom, mol oyoq qo'li stokalarga bir olib qo'ying. Baho berib qo'ying. Ilhom aka 20 ga rozimisiz buni bo'yi? 25 chiqadi-yu. Molni kengligiga to'lashaverak hoji aka. Kengligiga. Endi Ilhom aka, qo'monashlar kutmang. Narxi qanaqa bu nimalarni? Hoji aka 33 bosh molimiz bor. Hop. 20 million past aka. 20 milliondan boshlanyapti. Ha. Ikkita. 5 ta shuni. Yo'q, bo'lmadi, ha. Bu yerda o'zi 20 millionlik mol yo'q. Endi prosta boshlanishi ham ko'rsin aka molni. 20 milliondan ikkita. Ha. Aka oldi 27 million. Aka bunday qiling. Videoni boshida 1 milliondan so'rang, mana ikkita qolaversin. 19 dan ikkita ketdi. Ko'rmasan turib nima qilayman? Bo'lmasa 20 aka ko'rmasin. 20 dan ko'ramiz aka. Abdurahmon chaqiraman hozir. Voy, voy, voy. Telefon yangi qilamiz aka. Ilhom aka qani 20 lar ko'raylikchi. 20 lar qani aka ajratish kerak to'la. Ko'z mo'jja. Ko'z mo'jja. Qaysi munosibmi? Ha, munosibmi? Hoji aka, assalomu alaykum. Iye, assalomu alaykum. Obunachilarga langalik salom. Yaxshimi? Qarang, gap isboti bilan bo'lsin. Mana bumi? Bittasi. Hop. Ola varianti. Qani keyingisi? Aka, vaqtim ko'p meni. Bemalol. Quvib yuraman qasddan. Mana shu bo'yinli boqani. Xullas 19 dan ikkitadan ko'rib oldik aka. 20 dan aka. Kelishtiring aka. Ey. Mana akalar ham, aka qayerdan keldilaring, qayerdan? Bag'doddan. Ha, gap yo'q. Ha do'stim. Necha pul qo'yyapman mana ko'rib. Qarang, 19 ham yo'q, men so'ramayapman. 2 dona. Men 5 ta desam yo'q dedi. Do'stim, qanday qo'ya qo'y. Hoji aka 19 million 500 dan O'zbekiston bo'ylab yetib boraveradi. Xola qo'shnim olsin, xolasa Xorazmdan olsin. Tekin dastlabki. Ha, bo'ldi. Ishni bo'ladigan o'ldirib qo'ya qoladi, Abdurahmon. Olgan odamlar. Xo'p, davom etamiz. Buni ham zo'r ekan, ko'k ham, ha. Keyinchi Ilhom aka bitta narsaga ahamiyat beryapman. Novvosi eti bormi bular? Bular haligi sal-pal yeb turganmi deyman-da. Qarang. Bo'ynini oling. Ilhom aka sal-pal yeb turganmi? O'tib turmaganmi deyapman. Bular bori yeb ham turgan, yeb hashah bilan ham turgan. O'shada chin karobkalari ham zo'r novvoslar. Qarang. Endi oziq molni olgandan keyin bir oy uni nima qiladi-ku? Oyoqlarini bir olib qo'yaman. Aka, bular prosto kepak yegan mollar xolos, prosto kepak o'zi. Yalanib turgan. Kepak yeb turgan. Ha. Buni hoji aka kepaga Tiris bilan kepak yegan. Ishonch hosil qilaman desa aka, molni Chelyabinskda qachon chiqqani qilib dokumentlar turibdi. Turibdi, bexijolat. Ya o'zi rusini ko'rdim, mana runi qarang, mana ko'rinyapti. Mana bunday ham ko'rinyapti. Endi telefonda chiqmayapti. Mana ru aka, mana. Ko'rdingmi? Qaysi mol? Aytyapman, vaqti seroq aka. Qo'ng'ir varianti. Ha, buni ko'rgandan keyin narxini aytish kerak, Ilhom aka. Hoji aka, 27 milliondan oldini qo'yamiz. 27 milliondan oldini qo'yamiz. Molni ko'rib olaman. Bunga necha pul qo'yamiz aka? Ketaveradi 27 aka mana shu. 27 ga kamaytiraylik, jon aka. 27 ga zot ekan, yaxshi zoti. Aka, men sizdan gaplashganim yo'q. Tushayotganimizda aytingda aka, munchaga beraman deb, munchaga ber. Ha. Necha pul ikkalasi? Aka, ikkovi bori 48 ga ketdi. Ikkalasi 48 ga 24 dan narx qo'yib berishyapti. Novvosi akalar bo'yni, gaziga e'tibor beringlar. Bir xil ekan bu. Yerda xizmat bo'laymi deyapsiz-ku. Xo'p, Ilhom aka. Alilar qani ketib qoldimi? Bag'danglar. Changisi ham bag'lab ko'raylik. Oldiga 27 million. Bu degani oldim o'yamda endi. Kep hoji aka bitta tanlasa ham tanlab olaveradi. Hop. Hop. Avval ko'rgan necha pul? Aka, bu mana shu 26 kirib bo'ladi. 25 deng aka. Ketdi aka, so'rsam bor. 25 deng. Mana buni qo'shib olishadi 50 million. Bo'ldi aka, ketaveradi. Ya, arzon, men yetib qo'ydim shekilli, yaxshi yetib qo'ydim shekilli. Nega qarasiz, siz arzon shaytonni o'ylaysiz. Ketaveradi aka. To'qqa yaqincha beramiz. Aka, mana shu molni 27 ga yetib boradi uyga. Aytgan joyiga. 26. 25 demadim. 25 demadim aka. Yarim qilish, yo, novvos katta ekanda aka. Qanchada? 26,5? 25,5. Ha, 26 deb turdim. Aka, bo'ladi. Siz xato. Voy, voy, voy aka. Aka, 26 ga olsin baraka. Butun baraka. Endichi bitta narsani aytib qo'yaylik do'stim, bu aytib turgan barakamiz bu oxirgi emas. To'g'rimi? Xayri bo'ladi. Biz faqatgina ko'z mo'ljal qo'yapmiz xolos. Hozir savdo qilgan bunday qanday ish? O'ta xavfli vaziyat bo'ladi. Xo'sh, quyug'i suyug'i. Bitta to'xtab turamiz. To'xtang, quyug'i suyug'iga bir maza qilib syomka qiling. Aka, shoshyapsizmi? Haydang uni. Na, quyuq suyuqqa borda hali. Mana bungami? Mana busigami? Bu yo'g'on ekanda, bu qarang. Ajoyib, ajoyib. Razgomni qarang. Akalar, yem yemagan varianti, yem yemagan variant. Yaxshi. Ajoyib. O'zicha, Hom aka, bularni arqon ko'rmagan-u. Bularni bog'da bir boqib, retseptingiz bo'yicha boqilgan bo'lsa, mana shuni ovoz qarang, oldi ham, orqasi ham bir xil ekan boru. Bunda bo'laman degan bor. Ha, aka, xotirjam bo'lib bersa kerak. Zot ba'zi zotda aka. Ularda chiqaraylik. Turishini qarang aka, go'zalligini qarang. Haydaveramiz, fonga olishasiz. Ha, fonga olamizda. Qoladi. Bu qoladi. Nima deysiz buni? Mashalloh, mashalloh. Fonda bo'laman degan. Endi iloji bo'lsa, Ilhom aka, paltarashga bo'lsa, ana shunaqadan olib kelaveringlar. Bitta ko'rgan odam. Mana shu bolam, mana o'zim yolg'izlatay, ko'rib qo'y. Qaysi? Olanimi? 19-mi? 19,5 da. Xotira zo'r. Malades. Xuddi shuni ukasi. O aka, ko'rdim hozir. Ha. Ilhom aka, mana shunga necha beramiz? Aka, mana shu molni 27 ga yetgan joyiga boramiz. 27 ga. Olasa qo'shnim olsin. Ilhom aka 5 ta chiqadi. Zo'r bir. 27 tanlaveradimi? Bitta tanlasam 27 ta tanla olasiz. Mana shu ko'raman. Zo'r bo'ldi lekin. Lekin Ilhom aka kami bor deb qo'ying, ha. Kami bor. Savdosi bor. Yaxshi, yaxshi. Endi etinglar, quyug'i suyug'i. Ey, baqa to'plab beringlar. Mashalloh, turishini qarang ularni. Ey, olib boqilang keladi bu novvoslarni. Ilhom aka, 27 dan 5 ta dedim-ku. Shu an kamini so'ramabman. Necha pul qilamiz kamini? O'zi kami yo'q, 27 dan ketaveradi. Mana shu to'qollarni topasiz. Aka, shoshib qoldim-da, shu an kelishtirdik. Abdurahmon 5 ta, mana polvonni oladi. To'qol degan so'ragan. Aha. Abdurahmon 25 millionga yetib boraman. 25 millionga xayri ham bor. Xayri ham bor deng. Ha. Xayri ham bor. Endi qarang. Soni 33 bosh. Hammasini olsa necha pul qilib beramiz? Aka, 23 dan aytgan joyga ketadi. 23 milliondan bir joyga. Ana shu kattasi ham, kichkinasi ham. To'liq quruq ichida. O'zi 19 dan ikkita bor, ha? 27 lik, 19 likdan 19,5 likda ikkita bor. Qolgani hoji aka 22, 23 lik mollar. Hoji aka, mana shu mollarni 22 million 700 dan men sotib yubordim. 22 million 700 dan olgan odam mazza qildi. Do'st 22 qiling. Olgan olib qoldi. 22 qiling aka shularni. Shu mollarni necha pul tutasiz? O'zingizga ham kelmagan undan. Unaqa demang aka, sizga yarashmaydi. 22 dan nima deysiz? O'ptim, hoji aka, o'ptim men ham, o'ptim deyapman. Sразу 300 mingdan tushirib qo'ydim, 22 million 700 ming so'mdan bo'ldi. Mo'ljal ayting aka, mo'ljal. Ketdi. Mo'ljal necha pul ketdi? Bizim mo'ljal 22 ga qancha qo'shamiz? Bizim mo'ljal 25 edi endi. Yo'q, yo'q. Aka, bo'ladigan edi, akamlar kutib qoldi. Bo'ldi, 22 million 700 dan ketdi. Ha, xo'p, qanchadan ketdi? So'rab bering bo'p, Toj aka, sizga yarim desam beraman, shu yarimga bormasin turibman-da, jon aka. Gapiring. Yarim ekan-a bo'lmasa. Mo'ljal shunaqa siz. Mana bunday qilaylik, bo'p, siz sazangizni o'lib 22 million 500 dan yetkazib beramiz molni. Bo'p, xayriga o'zimiz o'tib beramiz. Xayri ozgina. Bo'ldi gap yo'q. Olgan odam mazza qilsin. Lekin novvosa akalar arziydi. Deyali misol uchun paltarashga deyali hammasi. 22 million 500. Mashalloh, sifatini qarang, sifatini qarang aka. Mazza video bo'lyapti. Nima qilasiz aka? Voy, nima qilasiz? Soting buni, shu o'tirasizmi? Bo'ldi hoji aka, bizda bemaslahat sotiladi. Shu. Gapirilgan gap otilgan o'q 22 million bo'lmasa 22 million 500 dan ketdi. Labbay aka. Bu qalin mol ekanda, shuni chiqaraymi? Qani? Chiqsin. Lekin bunisi ham zo'r ekanda aka, buni qarang. Hoji aka, o qarang. Mol qalinligini qarang. Ha. 25 millionga yetib boradi mana shu. Hamza haydayinchi baqa. Bu yerda novvoslar aka hammasi mana sarasi mana. O'ziga hamma qarang. Mana mana. Aha. Green Ford, voy. Bu Green Ford. Ochkaligini qarang. 25 millionga ketdi. Bunisi, bunisi. U ham 25 millionga ketdi. 50 million kami bor. 50 million kami bor. O'zaka bir mardlik qilib ekoni bitta olsa, 48 millionga bor aka. Bormisiz Abdurahmon? 48 millionga yetkazib beraman. Kam yo'q lekin. Endi syomkani chetda qilaveramiz shekilli u. Qorasi qishyapti aka. Qora aka bitta olsangiz ham 27 million kalla bo'laveradi. Yo'qmi aka? Ko'z tegmasin, novvosasi bo'lib ketdi lekin. Keyin charchoqlar chiqibdi ham aka. Mollar aka bexijolat, yemasa ichmasa bizniki mol. Oyoq qo'li lechinasi qanaqa bo'ldi bular? Aka hamma yo'g'i bo'lgan bular. O'sha joyida bo'lgan, toza mollar. Ha, dokumentda bo'lgan. Dokumentda bo'lgan. Ya o'zi novvosa aytib turibdi akalar. Qanaqaligi uchun bilinib turibdi. Ikkita olamiz aka. Bog'doddan kelishdi. 500 mingdan qo'y. Bir joyda olsin. Hammasi. Buni qorani o'zimiz qora yoqdi akamizga. Fonga ishlaysizmi? Fonga ishlaymiz. Aka, bunday qilaylik. YouTube'ga qo'yaylik. Novvoslar yoqdi. Egasiga yetib bor. Obunachilarga yoqadi aka, xalqqa yoqsin aka. Aka, bitta narsa aytaymi? Bu novvos hammasi buzoq ekan. Buzoq, hoji aka. Oyoqlarini qarang. Yo'q, yesa bori bular aka, vobshim qo'shib yuboradigan. Mana aka o'zimiz boqyapmiz. O'shani aytyapman. O'zimiz bitta Bularning kuragi yo'q hali. Buzoqcha. Shunda. G'o'da katta-da, akalar, g'o'da katta. Hoji aka gap so'z emas mollar. Vashim so'z. Ha, birinchi. YouTube'ga qo'yaveraylik aka buni. Bitta fonga olamiz. Rahmat sizga aka. Olgan ham sotgan baga borsin aka. Yaxshi kunda aka. Olgan odamda aka molxonasi mol to'liq. Gap yo'q aka. Gap yo'q.